Lift kod bilasiz, kodi надо, lift yalanamashadi. Закрытый дом, закрытый двор. To'rt xonalik, azizlar, tayyor yevro remonti bilan 90 kvadrat, azizlar. Xo'p, прихожка tayyor, to'rtta xona, hammasi tayyor. Спальня xonasi. Xo'p. Zal, azizlar, katta zal. Lokatsiyasi bomba, eski pivzavod. Ikkita zal, azizlar, 90 kvadrat. Xo'p. Chap tomonimizga детский комната. Санузел раздельный. Kafelga e'tibor beringlar. Yuvinish xonasi. Kafel zo'r, молодцы, gap yo'q. Xo'p, ikkinchi zal, azizlar, 90 kvadrat, kvadrati 4 xonali va oxirgi joyimiz oshxona tayyor. Бытовой texnikasi o'zida tayyor, ana avtomat, стиралка, gaz plita, вытяжка, isitish tizimi. Обзор ni ko'rsating, böyle kritik Buxoro savdo majmua. Va albatta двухконтурный котел, azizlar. Xo'p. 90 kvadrat ko'p qavatli дом imizni 6-qavati. Oxirgi qavati emas, 90 kvadrat. Narxi keladigan bo'lsak, narxi 56 500 va albatta kichkina зазор chasi bor. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Всех от души уважаю. Premium Mulk.